Bu safargi olimpiadasi ko'ngildagidek bo'ldi deb o'ylayman. Chunki bu 3-chi olimpiadamiz o'zimiz organizatsiya qilayotgan. Hop, har doim bizda muammolar bo'ladi. O'zimiz ko'ramiz, har safargi olimpiadada, 2-chi olimpiadada o'tganda o'sha muammolarni hal qilishga harakat qilamiz. Bu safargi olimpiada ham muammoimiz ko'p bo'ldi, chunki biz bir vaqtda 2ta olimpiadaga tayyorgarlik ko'rdik. Bir vaqtda 15 kun vaqtimiz qoldi. Bizga Chimkentga borasizlar deyishdi. Biz shunga harakat qildik. Organizatsiya qilishimizda juda ko'p muammolar bo'ldi. Buni hamma aytdi, hamma bildi, ko'rdi. Biz buni o'zimiz ham ko'rdik. Va buning uchun sizlardan uzr so'raymiz. Va keyingi olimpiadada bu muammolar albatta hal qilinadi. Biz albatta buni hal qilamiz. Sizlarga yangi yo'nalishlarni ochamiz. Misol uchun, birinchi olimpiadada umuman bunaqa narsalar bo'lmagan edi. Ikkinchi olimpiadada umumiy plastik xirurgiya bo'lgan. Bu safargisida laparoskopiya qo'shildi. Bundan keyingisida yana ham boshqacha yo'nalishlar bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman? Agar klublaring bo'ladigan bo'lsa, agar klublaring tarqab ketmasdan zo'r ishlaydigan bo'lsa, hamma umumiy xirurgiya yo'nalishi bo'yicha, spes yo'nalishi bo'yicha hamma zo'r bilimni oladi. Hamma yo'nalish bo'yicha. Chunki 3 universitet qo'shilgan bo'lsa, 3 universitetda 40 ming yaqin talaba bor. 40 ming yaqin talabadan bu yerda eng zo'rlari o'tiribdi. Shuni hamma o'ziga aytish kerak. 40 mingta talabadan tibbiyot Toshkent shahar bo'yicha oladigan bo'lsak, juda ham ko'p davolash fakultetida o'qiydigan bolalar bor. Bularning ichida eng zo'rlari mana shu zalda o'tiribdi. Kechasi soat 8 da. Va buni hamma o'ziga aytish kerak. Agar shu kechda ketadigan bo'lsa, sizlar o'zlaringni pikka chiqqan tayinlaringda respublikada eng zo'r xirurg bo'lasizlar. Bu uchun faqat hozir harakat qilish kerak, motivatsiyani o'chirib qo'ymaslik kerak va hamma bir-biriga do'st bo'lish kerak. Hozir olimpiada vaqtida, musobaqa vaqtida hamma bir-biriga raqib bo'lishi mumkin, lekin tashqarida mana shu xonada va musobaqa xonasidan chiqqanda hamma bir-biriga zo'r bo'lish kerak. Biz olimpiadaga qatnashgan klublar bilan ham, qatnashmagan klublar bilan ham, bizni ignor qilgan klublar bilan ham hammasi bilan zo'rmiz. Biz hamma bilan do'stona munosabatda bo'lishib qolamiz, chunki ilm hammaga kerak. Rahmat hammaga.